Yakshanba, tun siz kulishga tayyor turibsiz, demak efirda O'zbek stand-up. Hammaga yana bir marotaba assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Assalomu alaykum, studiyamiz mehmonlari va albatta assalomu alaykum, bugun bizni jonli efirda tomosha qilamiz deb kelgan hurmatli muxlislar. Albatta, bu stand-up shanba oqshomida biz bilan bo'lgan barcha teletomoshabinlarimizga ham xayrli kech deymiz. Demak, da, ko'rsatuvimizni har doimgidek ajoyib mehmonlarimiz bezab turishibdi. Islom, tanishtirib o't. Albatta, ularni tanishtirishdan boshlaymiz. Hozir yana biz taronalarini tingladik, ajoyib ijro bo'ldi. Undan tashqari jonli tarzda ham biz qo'shiqlar tingladik. Tomoshabinlar aytishi mumkin, teletomoshabinlar qachon eshitdik deb. Agarda siz ham jonli efirda tomosha qilgani kelsangiz, albatta mana shunday narsalardan bahramand bo'lasiz. Demak, bugungi studiyamizning mehmoni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Lola Ahmedova. Qarshi olinglar. Assalomu alaykum. Lola opa, yaxshimisiz? Doimo yosh. Nima de siringiz? Hozir ikkalamiz tursak, men amakiga o'xshaymanda. Men tog'aga. Men doimo yosh. Sizningcha bu yoshda men qanaqa bo'lishim kerak? Men yoshman hali. To'g'risida? Yo, mandan. Yo, bu aytmoqchi bo'lganimizki, hozir Instagramda hit bo'lyapti. O'sha rasmdaqa bo'lishim kerakmi-da hozir? Yo, aytmoqchi bo'lganimiz, hozir siz uyda o'tirishingiz kerak-ku demoqchimizda. Soat qarang, 10 bo'ldi. 10 bo'ldi. Yosh qiz nima qilib yuribdi? Yosh qiz nima qilib yuribdi deymiz, ota-ona qayerga qarayapti? Rahmat. Albatta, juda ham xursand bo'ldim. Rahmat. Buni eshitish yoqimli. Buni siri faqat yaxshi kayfiyat, sport, ko'ngil tozaligi. Nima yangiliklar ijodingizda? Yangiliklar. Qaramang, siz gapirmang. Ijodimizda nima yangiliklar bu? Yangi qo'shiqlar, yangi kliplar. Xo'sh, qaysi yaqin orada efirni ko'radigan? Hozirgi eshitgan qo'shig'ingiz ham yangi qo'shiq, misol uchun. Hali uncha ko'p eshitilmagan yangi qo'shiq. Klipi bormi? Undan tashqari yana Mirjalol Ne'matov bilan yangi qo'shiq qilganmiz. Uni yaqinda yozdik, premyerasi bo'lish arafasida. Nima degan qo'shiq? Ne dardlar deb nomlanadi. Ne dardlar. Ne dardlar ekan odamlarda. Ne dardlar ekan odamlarda, shu qo'shiqni eshitganingizda bilasiz-da endi. Pnevmoniya. Gipertoniya. To'y mavsumi. Hamma san'atkorlarda dam olish. Shu vaqtimiz bo'lishi bilan bola chaqamizni nima deydi, bag'riga shoshamiz. Shulardan gapiring haqiqatda san'atda. Bola chaqada nima gap? Bola chaqa hali ham ikkitagina. Kayfiyat hali ham ikkitagina. Rejadan orqada qolyapmiz. Oltita reja qilgandik. Orzu havaslar ko'p. Endi biz bolajon xalqimizda, baribir ham ikkita biz uchun, o'zbek xalqi uchun o'zi kam. Demak, davom etamiz. Bugun mehmonimiz Lola Ahmedova, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist bo'ldi. Qarshi olinglar. Tashrifingiz uchun rahmat. Tashrifingiz uchun rahmat va bugun Lola opaning yonlarida o'tirgan ajoyib tele hamda radio boshlovchi hamda aktrisa ekanlar. Maftuna Ashurova. Rahmat ketakan. Juda talantli teleboshlovchi. Da, hozirda Zo'r TV telekanalida Puls 1141 ko'rsatuvining boshlovchisi. Puls 1141 ko'rsatuvi kasalliklarga bag'ishlangan ko'rsatuv. Shu uchun boshlovchini ham saralab olganmiz. Muallifi ham chertib tanlab olingan. Ha, muallifi shaxsan o'zim. Qarsak. Nima bo'ldi? Reklama bo'ldimi? O'zimga qarsak so'rab oldim. Siz ijodingizda nima yangiliklar? Yuraman. Kinolarda nima yangilik? Serialda o'ynayapsiz deb eshitdim. Ha, jurnalist serialida. Qanaqa obraz? Yomon kelin. Oh, o'zingizga mossin topdim. Adeliya. Ha, endi yuqyapti-da. Yo'q, o'zi aslida juda yomon kelin emas, uni ham haqiqati bor. Da, tomoshabinlarga qanday manzur bo'layaptimi? Yo'q, aslida men manzur bo'lmayapman, tomoshabinlarga juda ham yomon ko'rishyapti. Hattoki nima deydi, Instagramda yozilganlarda so'yib ketaman degan gaplarni ham o'qib qo'rqib ketdim. Aytmadingizmi qarindoshlaringizga? Yomon odam emasman deb aytib qo'yapman. Qarindoshlarim o'zi ha, qarindoshlar ham yomon. Qarindoshlarga aytish kerak edi, yozmaydi. Yangiliklar borasida, xudo xolisa, o'sha meni yomon ko'rayotganlar yaxshilab kalta yeganimni ko'rishadi. Yaqin kunda.
Mazza qilib tomosha qilishadi. Yo'q, agarda sizni o'sha ijroingizdan keyin, sizni rolingizdan keyin xalq shunchalik obrazni yomon ko'rdimi, demak siz juda yaxshi maromiga yetkazib o'ynayotgan bo'ladi aslida aktrisalarimiz. Qarsagilar. Rahmat. Rahmat, ko'rsatuvimizga tashrif buyurganingiz uchun. Maftuna Ashurova, qarsagilar. Aktrisa. Yana bir mehmonimiz teleboshlovchi, jurnalist hamda dizayner ekanlar. 2018-yilda talabalar festivalida o'z kiyimlar libosi bilan birinchi o'rinda egallagan ajoyib teleboshlovchi hamda jurnalist Iroda Berdiyeva. Qarsagilar. Qarsaklaringiz. Qarang, shuncha ko'p kasbingiz bor ekan. Jurnalist, teleboshlovchi, dizayner, ma'ulan davom etib ketadi, kafil qo'yadi, svarka qiladi. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Rahmat. Assalomu alaykum. Talabalar festivalida. U qanaqa u talabalar festivali? Chunki talaba uncha kiyinadigan odam emas-da, ularni yutish oson. Shunchaki kiyimiz yuvilgan bo'lsa bo'ldi. G'alaba, birinchi o'rin seniki. Endi u festivali nomi Dunyo talabalar nikohida deb nomlanadi, lekin o'zini yo'nalishlari bor. O'sha yo'nalishlarga qarab o'tkazilgan. Qarsaklaringiz. Albatta, bugun tashrifingiz uchun rahmat. Berdiyevaga tashrifingiz uchun rahmat. Demak, aziz muxlislar, biz asosiy qismga o'tamiz va birin-ketin barcha stand-up rezidentlarini taklif qilishni boshlaymiz. O'zbekistonda yagona shifokor stand-up komik Ozod Shukrullayev. Marhamat, kutib oling. Hammaga salom, hammaga salom. Uvan. Bilasizmi, shifokor deb tanishtirishdi. Haqiqatda shifokor sifatida bir narsani aytmoqchiman. Bizani xalq umuman o'zini sog'lig'iga e'tibor beradigan odamlar emas. Masalan, stomatologga umuman borishga o'rganmaganmiz. Har bir o'zbekni katta kovagi bor, bitta tishi bo'ladi. Har gal oshga borganda abitga ham ozgina olib qo'yadi uni ichida. Yana ichidan qancha katta bo'lak chiqsa xursand bo'ladi o'shanchalik. Uxta, qara qancha katta bo'lak chiqdi ichidan. Ana zubochistka bilan tozalab bo'lmaydi u tishni, chunki zubochistka ozgina nimjon ushlasangiz ichiga tushib ketadi bo'yagi. Tez yordam mashinalariga munosabatimizchi? Yarim soatga kechga qoladigan bo'lsa, yarim soatdan buyon qayerda yuribsan? Janjal qiladi hammasi tinchlangandan keyin. Qachon boshlanadi o'zi bu desa, bir haftadan buyon deydi. Ovqatlanishga ham umuman e'tibor bermaymiz-da. Iloji bo'lsa shu ertalab nonushta ham qilmaymiz-da. Tushlikda ham ovqatlanmaymiz-da, lekin kechki ovqat shunaqangi bitta ovqatlanamiz. Shunaqangi bitta ovqatlanamiz, oshqozon yig'lab yubormasa hisob emas-da. Biz bilasizmi, qachon tuyganimizni bilamiz? Oshqozon og'risa tuygandan keyin og'riydi-ku. Keyin mansh ozgina qoldi, shuni ham yib qo'yay dedi. Isrof bo'lmasligi uchun. Ozginani ham yib qo'yadi-da, oshqozon yirtilay degan vaqtda to'ydim dedi. Tarvuzni olib keldi. Keyin biz masalan, sog'lig'imizga umuman e'tibor bermaymiz. Masalan, tizzasi og'rib yuradigan bo'lsa, odamlarimiz 10 yil ham yuraveradi shu tizzasi og'rib. Ichimda aytaman, tizzang o'zingniki-yu, arendaga olib yurganing yo'q-ku. Bor, shifokorga bor, yoki biror marta ko'rganmisizlar? Mana bunday yurib yuradi. Shifokorga bormaysizmi? He, bir haftadan keyin egasi berib yuboraman, yangi tizza olaman o'zim. 10 yil o'qigan shifokorga ishonmaydi. Mana irimga ishonadi. Bittasi nima deydi? Bordim tomog'imdan deydi, magiz olib tashadi deydi. Barmog'ini tiqtida probka olib tashadi deydi. Barmog'ini tiqtida jun olib tashadi deydi. Mana aytdim, u yerga davolanishga bordingmi, fokus ko'rsatishgami? O'zimni jiyanim o'qishga topshiryapti. 3 yil yiqildi o'sha. 3 yil yiqildi. To'g'am nima deydilar? Bu o'qishga kira olmayapti, omadi kelmayapti. O'qishga kira olmagani uchun qora tovuq suyamiz deydi. Mana aytdim, shuncha yildan buyon qora tovuq to'sqinlik qilib turgan ekanda buni o'qishga kirishiga.
Uni o'zilan to'g'ri-da, o'zilan to'g'ri. Tovuqda nima ayb? Yo, chunki kechasi biror, da, kechasi biror marta tovuq uni disketekaga boshlab olib ketayotganini ko'rganim yo'q. Tashash o'qishingni yur disketekaga bor, dam olib kelamiz degani yo'q. Yo, bu sevgi, muhabbat ichimda aytdim. Kecha soat 2-3 gacha qora tovuq bilan gaplashib yurgan ekanda bu. O'qishga birinchi yil o'qishga topshirayotganda to'g'am aytgan. O'qishga kirsa mana shu qo'ydi suyaman deydi-da. U men bilaman, jiyanim Landover. Qo'yam bilsa kerak, chunki ko'ngli to'q. Shuning bilan mening chiqishim o'z nihoyasiga yetdi. Rahmat. Demak, davom etamiz. Aynan mana shu ochiq mikrofonlarda ishtirok etib, ana endi doimiy rezidentlarimizga aylangan bir ishtirokchi bor. Buxoro shahridan tashrif buyurgan Sattorov Shahboz, marhamat kutib oling. Assalomu alaykum, sizlar bilan Kamina Shahboz va men boshladim. Bilasizlarmi, oramizda o'ziga ishonmaydigan odamlar juda ham ko'p. Oddiy misol, shunaqa odamlar bir toifasi bor. Mana dazmolni qizigandan keyin chirog'i o'chadi. Yo, bu odamlar ishonmay shu dazmolga tupurib ko'radi. Ha, bu qizibdi bu. Yo, bu shunaqa odamlar toifasi bor. Telefoniga SMS keladi kompaniyadan, hurmatli abonent hisobingizdagi mablag' tugadi. Bu odamlar ishonmaydi. Yo, tugabdimi? Mana kodini terib ko'ra. Ye, bu tugagan deyapti-ku bu. Yana ishonmaydi, telefon qiladi kimdir. Hisobingizdan mablag' yetarli emas. Ha, endi tugabdi bu. Bugun stand-up show'imizga aktyor akalarimiz kelibdi. Assalomu alaykum. Sizlar kino suratga olasizlar-a? Iltimos, ishonarli hayotiy kinolar suratga olinglar. Yaqinda bir kinoni ko'rdim. Kinoning voqeasi mana bunaqa. Bir anqov yigit bo'ladi. U moykada ishlaydi. Keyin shu moykaga bitta boy qiz Captiva keladi. Haligi yigit shunday Captiva yuv bo'lgandan keyin boya qiz kelib, telefon raqamingizni bering. O, nimaga? Men sizga telefon qilaman-da, moyka bandmi yoki bo'shmi, shunga qarab kelaman. Ha, mayli, mayli. Hay, telefon raqamini berib yuboradi, ertasiga qiz yigitga telefon qila. Assalomu alaykum. Ha, eshitaman, eshitaman. Bizni uyimizga keling. Ha, nimaga? Siz bilan dadam gaplashmoqchi edi. Keyin boyagi yigit qizni uyiga boradi, dadasi bilan gaplashadi, dadasi u qiz bilan to'yini qiladi, yigit korxonaga boshliq boy bo'lib ketadi. Men tentak shunga ishondim-da, bor-ku. Men shunga ishonib moykaga ishga kirdim. Shu kutaman endi bir qani boy qiz kelsa-da u yerga. Bitta qiz keldi Captiva-da, xuddi kinodagidek boshlandi bu ham. Mashinasini yuvib berdim. Bu yoqdan o'taman, nomer so'ramaydi bu. Bu yoqdan o'taman, nomer so'ramaydi bu. Keyin sabrim yetmay o'zim gap boshladim. Men nomerim beraymi? Nomeringiz nima qilaman? Dadangiz men bilan gaplashmoqchi bo'lsa chaqirasizmi, bo'lib gaplashaman. Ketvordi haliki qiz. Shunaqa ish qilib omadim yurishmayapti. Ayrim omadi yurishmaydigan yigitlar ijtimoiy tarmoqlarda o'zining sahifasiga haligi rasm qo'yadi-yu, Leonardo DiCaprio'da turibdi, qo'lida stakan, tagida yozuv bor. Ey, meni yiqilganimda ushlab turganlar, mahkamroq ushlang, endi uchamiz. Shu rasmni o'zgartirib o'zim sahifamga qo'yib qo'ydim. Quyidagicha. Ey, meni yiqilganimda ushlab turganlar, mahkamroq ushlang, ayoqqa tura olmayman men, ey. Rahmat, menda hozircha shu sizlar bilan Shahboz bo'ldi. Demak, qarsaklaringiz ajoyib stand-up komik Bekzod Yangiboyev. Biz har doim stand-up komiklar 10 ta 15 ta kuchli hazil olib kelardik, baqir chaqir qilish uchun, lekin foydasi bo'lmadi. O'shaning uchun men bugun 10 ta 15 ta muxlis olib keldim. Qani shotdami? Jamshidaki boydan beri aytyapsiz, nima baqir chaqir qilmayapti dedi. Chunki men olib kelganman-da aytganman bularga, baqirma deb deganlarga. Lekin bunday qilyapsiz, aka, siz bugun meni qimmatga tushirdingiz. Chunki bular har bitta baqirganiga pul to'layman.
Siz hozir kelganingiz bu plus bo'lishi mumkin ko'rsuvga, lekin menga vaqti minus bo'ldi-da bu. O'shaning uchun uncha baqirmanglar. O'sha radnoylar shu yerda biz boshlaymiz bo'lmasa. E'tibor berganmisizlar? Mana shu chiroylilarni ko'rsa, chiroyli odamlarni ko'rsa, ko'pchilik aytadi-da, bu odam chiroyli bo'lgan bilan o'qimagan, aql yo'q, tovuq miya deydi. E'tibor berganmisizlar? Biz boshlovchilarimiz juda aqllilik-da bular. Bir-biridan o'tgan aqllilik. Ayniqsa Islom aka yuziga qarashi shu aqllilikni qanchalik aqllilikini bilasiz-da? Lekin mana mehmonlarimizdan ham bir ikkita aqllilar kelibdi. Ya, hazil, sizlar o'qimagansizlar umuman, hazil. Endi yana bitta narsani bilaman. Eshitganman, misol, mani atrofimdagi odamlar qaysi tilda gapirsa, o'sha tilli odam avtomatik tarzda o'zi o'rganib olar ekanda. Shu sababli rus tilini o'rganmoqchi bo'lib Rossiyaga bordim. Lekin mana hozir tojikchani, buxorochani, samarqandchani yaxshi bilaman. Lekin Rossiyada ishlab o'qish oson emas. Vagonda yotib yurganman. Yaxshi ishlaganimdan keyin ko'chada yotishni boshladim. Ya, hazil. Ko'cha sovuq, podizmadizga kirib yotardim. Lekin mash vagonda yotgan paytim sherigim bo'lardi. Shunaqa xurrak yotadi, shunaqa kuchli xurrak yotadi. Kechasi uxlayotgan paytim u xurrak osib vagon yuryapti bo'lardim-da. Yana o'sha yerda yurgan paytim yoshligimni sog'indim. Qorbobo paytlari, lekin qorbobonni shunaqa yomon ko'raman. Shu o'tgan yillar bir necha yil oyim kelib, "O'g'lim, senga qorbobo bu yil nima olib kelsin? Nima so'raysan qorbobodan?" "Men bu yil qorbobodan insof so'rayman o'ziga" dedim. Chunki 150 mingga bir ro'yga kirgandi o'tgan safar. Yana qanaqa oyoq kiyimini ham yechmaydi uyga. Kir oyoq kiyim tor loy kirib keladi. Choyxonaga kirib kelgandek. Yana o'tirib ovqatni tiqadi-tiqadi-da oxirida "Qani bitta she'r eshitaylik" dedi. Endi mayli, yoshingiz katta odam, soqollaringiz oqargan, she'r aytib bersam bu yoqdan, "O'z zo'r bola ekansan, nima sovg'a beray" dedi. "Dadam bergan sovg'ani berasan-da." iPhone so'rasam ham, "Xo'p, dadam bergan sovg'ani beradi-da." Sovg'ani berdi, chiqib ketdi. Endi sovg'ani ochib qarasam, endi dadam bergan soqolida ham britva ekanda, yoshligimda. Endi dada, u soqolida ham britva, hali yoshlik qilaman u desam, dadam, "Ana o'shanchi buni o'zim ishlatib turaman, katta bo'lsang qaytarib beraman" deb qo'ydilar. Mashi, bitta qiz bor, zo'r TV'da yuradi. Shunaqa yoqmaydi menga. O'zidan zvezdaya so'lgan. Umuman yoqtirmayman-da shu. Endi to'g'ri bitta qomati kelishgan, chiroyli, puli ham bor, o'qigan, yaxshi qiz ekan-ku bu. Lekin men ham podarka emasman, Jamshid ekanman. Misol, to'g'ri o'qimaganman, pulim ham yo'q, sal xunuroman. Yo, lekin odamlar rasmga tushyapti. Rasmga tushdi aka, u bu men uchun bazmda, bu bayramda. Shundoq kelsam bitta qiz yugurib kel, rasmga tushsak maylamiz-da, keling, men bilaman dedim-da, o'zim yo'qotib qo'yib, sal qarab, u yog'ib yog'imga yonimga turdi. Endi turishni ham bilmayman-da, nima qilay ekan. Qo'lingni qo'y dedi, men bitga qo'ydim, chiroyli tushdim. Endi ketaysan, bitta ona bola turgan ekan, onasi bolasiga aytdi. "Sen ham tushib oldi-da, ketayapsan, sen ham tushib oldi-da", shunda to'xtadim. "Oh, yana bitta shans." Sekin yaqinlashdim. Bu yoqdan eksersiz boshladim. Tush, men bilan rasmga tush. Bola tushkisi kelmayapti. Ya, tushkim kelmayapti. Onasi tushib ol majburlab. Bola yo'q, tushkim kelmayapti. Bola tushishni xohlamayapti. Lekin men shunaqa xohlayapman, rasmga tushdim mana shu bilan. Odamlarga yoqish uchun Jamshidga ko'proq ingliz tilini bilganlar odamni yoqar ekanda. Mana masalan, "My name is Bekzod. I am 15 years old." En to'g'ri, nimaga 15 yosh, 15 yoshga o'xshamaysan deyishingiz mumkin. Prosta bu gapni 15 yoshimda aytganman-da men. Yana bitta narsani ko'rdim, aktyor ko'rsatuvini ko'rganlar bormi? Mana, ko'rdingiz, hammaga yoqadi aktyor ko'rsatuvi. Chunki aktyor ko'rsatuv hammaga yoqdi. Bu gapim bilan nima demoqchiman? Hozir men ham sizlarga bitta aktyordan taqlid qilib beraman, Donni. DJ qo'yur. Yovvoyi mushuklar juda yoqadi. Qandoq kichikchalar ham yoqadi-da mengacha. Yo, mushuk oyimga yoqmaydi-da, hamma yoq titib tashlaydi-da, o'shaning uchun yoqmaydi. Obrazdan chiqib ketmang, yana gapim bor mana. Agar sen yo'limga to'sqinlik qilsang, seni yanchib tashlayman, tushundingmi?
Agar sen yo'limga to'sqinlik qilsang, sal baqvatroq ekansiz, kuchim yetmasa aylanaman va to'g'riraman men. Sening xatoing menga dushman bo'lganligingda. Sizlarning xatoingiz esa stand-upga kulaman deb kelganingizlarda. Mana mana shundagi operatorlarning xatosini montaj sunnat ekan o'zi aytadi. Biz oilada 3ta ukamiz, bizni hamma taniydi. Don, Don, Ziki. Meni 32 davlat politsiyasi qidirmoqda. Onam ham qidirayotgandir, kech bo'lib qoldi-da, boray. E'tiboringiz rahmat, sizlar bilan Begzod Don bo'ldi. Shuning bilan bugun ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Stand up eng hayotiy hazillar, biz bilan doimo birga bo'ling. Ko'rishguncha.